Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Kecha O'zbekiston Kubogi nimchorak finaldan o'rin olgan 3 ta bahs bo'lib o'tdi. Paxtakor 79 ni qabul qilgan Turon yirik 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Abega Enyangnigu, Shohmalik Komilov va Humoyun Murtazoyev bahsda gol urishga muvaffaq bo'ldi. Dinamo o'z maydonida Paxtakorni 3-2 hisobida taslim etdi. Fransis Narx, Abubakir Moydinov, Joel Kojolarning ketma-ket kiritgan gollari evaziga Dinamo tanaffusga yirik hisob bilan yo'l oldi. Bu gollarga 2-chi bo'limda Paxtakorning bombarderi Dragan Cheran 2 bora javob qaytardi. Yana bir dramatik bahs Qarshida bo'lib o'tdi. Nasaf Buxoroni 4-3 hisobida mag'lub etib, chorak finalga yo'l oldi. Buxoro tarkibidan gollarga Aleksandr Stanislayevich, Farrux Ibrohimov, Shohruz Norxonov mualliflik qilgan bo'lsa, Nasaf tarkibidan Alibek Davronov, Andres Chavez, Mateus Lima Cruz va Azizbek Omonov raqib darvozasini ishg'ol etdi. Qayd etish kerakki, Azizbek Omonov g'alaba golini 95-inchi daqiqada darvozaga yo'lladi. Shotlandiyaning Livingston futbol klubi, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi va Surxon klubi himoyachisi Dostonbek Tursunovga qiziqish bildirib, ko'rikdan o'tish uchun futbolchimizni Shotlandiyaga taklif qildi. Livingston Shotlandiya Oliy Ligasi vakili bo'lib, o'tgan mavsumda jamoa 6-chi o'rinni egallagan, shu jumladan Shotlandiya chempionatida Celtic va Glasgow Rangers kabi grand jamoalar ham ishtirok etadi. Agar Doston Tursunov ko'rikdan muvaffaqiyatli o'tsa va futbolchining harakatlari Livingston murabbiylariga mos kelsa, Tursunov Shotlandiya chempionatida faoliyatini davom ettiradi. Bu bilan birga tarixda ilk marotaba o'zbekistonlik futbolchi Shotlandiya chempionatida to'p surishi mumkin. O'zbekiston terma jamoasi va Nasaf klubi himoyachisi Husniddin Aliqulov legionerga aylanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Aliqulov tez orada Turkiyaning Rizespor klubiga ko'chib o'tadi. Ma'lumot uchun, Rizespor klubi 1953 yilda tashkil topgan. Ayni paytda jamoani mahalliy murabbiy Ilhan Palut boshqarib bormoqda. Klub o'tgan mavsum Turkiya 1-chi ligasida 2-chi o'rinni oldi va Superligaga yo'l oldi. Eslatib o'tamiz, yangi qoidalarga ko'ra o'zbekistonlik futbolchilar Turkiyada legioner hisoblanmaydi. Husniddin Aliqulov bu mavsum Superligada markaziy himoyachi bo'lishiga qaramasdan 12 o'yinda maydonga tushdi va raqiblar darvozasiga 5 ta gol urgan holda Nasafning bu mavsumdagi eng yaxshi to'pirari bo'lib turibdi. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.